Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugun biz sizlar bilan juda ham dolzarb masala to'g'risida gaplashamiz. Bu masala nima? Bu masala hozir juda ham ommalashib ketgan, xalq orasida bir modaga kirgan urf bo'lib qoldi. Odat desa ham bo'lib qoldi. Bu bizga hozir kazyollar haqida, shestyorkalar haqida, terpilalar haqida, stukachlar haqida, o'zinikini sotadiganlar haqida va yana ko'p haqida qilib aytsam bo'lardi, chunki bunaqa odamlarni ko'p nomlar bilan atashadi. O'shaning uchun darsi bormay qo'yaman. Do'stlar, uzr tushundinglar nima to'g'risida bugun gap ketishini. Xullas, boshladik. Bir kun telefonda gaplashyapman, menga gap orasida gap qilib bitta voqeani aytib berishdi. Bu voqea qanaqa bo'lgan? Uchastka o'y va o'sha uchastka territoriyasida yashaydigan bitta o'zbek. Qarang, gap darish ketdi. U o'zbekni dokumenti yo'q ekan. Nelegal dedi, xullas, nelegal ekan. Uchastka o'y bunga kelib, mana dokumentini so'ramasligi uchun yoki buni deport qo'yarmasligi uchun bu olarkanda qatta, ya'ni o'ziga o'xshagan yana nelegallar bor. Ya'ni kimni dokumenti yo'q bo'lsa, endi o'zbek o'zbekni ko'zini cho'qimaydi deb hamma bir-biriga ishonib yurar ekan, bu sekin orqadan pau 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 qilib chapga o'nga o'tirar ekan. Endi qaraylar do'stlar. Bular kim? Kim? Bular shestyorka. Bularda g'urur yo'q. Hech qachon bir-biriga bir el bo'lmaydigan odamlar bular. Bir xillari bor pul uchun sotadi. Bir xillari bor prosta yomon ko'rgani uchun ham sotib yuboradi. Qani, bir to'g'rimi mana shu narsa? O'zbek o'zbegimni sotsa, chet elga kelib yuriladi-da, chet elda bu o'zbek bu o'zbega bir anu nima desamagan parnoshka qo'yib yoki ustidan anu mamnaqa yo mamnaqa qilib orqasidan gap qilib buni bir ishini beliga tepib o'ylashmaydi. Buni ham oilasi bor, bola chaqasi bor. Ularda ong yo'q. Ular faqat o'z manfaatini o'ylaydi. Lekin bitta yaxshi tarafi ham bor ekan. Bular sotib, unisini sotar ekan, bunisini sotar ekan, oxir o'zi semirgandan keyin o'zligini ham sekin o'sha sotqinlarni o'zini ham sekin jo'natib yuborishar ekan. Xayr, sen yetasan, eskirding deb. Bular bu narsani bilmas ekan. Qani o'zbekimiz, qani g'urur qoldimi bunaqa odamlarda? O'zbeklar o'zbeklarni kidatib ketyapti, ishlatib, pulga ishga olib kiraman deb ustidan pul yeb, ustidan pul yegandan tashqari yana oyligini ham urib ketishyapti. Mana bu yerga ishga deb chaqirishyapti bir xillarini, bir xilla kelib joylashib olgandan keyin bu anu chaqirgan odam rasxod qiladi, boshqa qiladi-da, bular juda kimekda olgandan keyin chaqirgan odam disidaniya deb yuboradi, so'raydi. Qani haqiqat? Haqiqat bormi? Nima sababdan bizga o'zbek farzandlari, o'zbek farzandlari, musulmonlar bir-birimizga shunaqa munosabatda bo'lishimiz kerak? Ya epla tirchilik qil hammi? Nima keragi bor boshqani za счёт других жить? Boshqalarning hisobiga yashash nima keragi bor? Nima keragi bor o'zingni hamyurtlaringda orqasidan o'q otib, ani snayperlik qilib sotib? G'urur bormi, g'urur? Mana odam yuragida g'urur bo'ladi. Sandekki odamlarda g'urur yo'q. G'urur yo'q odam odam emas. Qandoq tushunsalaring, chunvonlaring. Shestyorkalar hech qatta anu nima desamagan obro'ga yo bir qanaqadir uvaženiyaga ega bo'lmaydi. Krisa shestyorka bo'lib o'tib ketaveradi. Bu nom bir marta yelkaga tushib peshaniga o'rnashgandan keyin butun umr o'shaligicha qoladi. Ana shestyorka-ku, krisa-ku deb o'tib ketaverishadi odamlar. O'sha narsani ham o'ylanglar. O'zingizlarni ham yurtingizni kidat qilib, pulini olib, boshqa qilib, mana bu yerda ular ham bo'sh mashta qiynalib yurishadi. Bir sim, ikki sim pul topaman deb. Bir xillari bor, krutoy, vashshi, pizdes krutoy. Hojjakkalla, palonchakkalla, mannaqa. Krutoylardan ham krutoy desa bo'ladimi odamlarni?
ayol kishiga duh yetadiganlari bor. U bu ayol kishi o'tib o'tib ishlayotgan bo'lsa, menga aytib berishdi bu narsani, osmondan olib gapirmayman. Bor narsani aytaman. Kelarkan oyligingdan 5000 berasan, bo'lmasa ishingdan surasan, sen o'rning, qarochi boshqasini o'tirg'izamiz, u bizga 5000 pul to'laydi. U yetib borishmabdi. Uzr endi so'kadigan odatim bor, bilasizlar-ku. Rostanamni. Bo'lmunda fikrlanglar, hech kim bu yerda sallaga dovjun emas, hech kimga dovjun emas, bunda olib qarasan. Hamma mehnat qilgani kelgan. Birsini kisin pul topaman deb kelgan. Imon insof bormi sallada o'zi? Bunda oldin o'ylaydi, o'zingnikini sotdirsan, o'zingni ham yurtingni sen olib borib, milisiga topshiryapsan. Pulini kidat qilyapsan mehnat qilayotgan joyida. Ishini olib qo'yyapsan. Bu yerda butun umr qolib ketmaysanlar. Sanlarni ham bir kun deport qilib O'zbekistonga borganingdan keyin O'zbekistondagi ahvolingni o'ylalaring. Mayli, bu yerda ko'pchilik sanlardan misol o'shnaqa odamlardan cho'chir. Mayli, ishni men cho'chiyman. Menga bir tin sanlar ham. Lupna-lup kelsa, lupna-lup gaplashaman. Shestyorkalar bilan javob. Endi qaranglar. Ayol kishiga duhlaring yetarkan, xo'p. Bu yerda ayol kishi senga hech narsa qila olmaydi, cho'chiydi. Milisiga borsa dodimni kim eshitadi deb cho'chib yurishadi-da. Lekin O'zbekistonga borgandan keyin nabodo. O'ylagin, nabodo. Seni taniydi. Tanib qoldi, bo'ldi o'zi. Men mana shu odam dokumentni olib, meni qul qildi deb ustingdan yozib yuborsa nima qilasan? Aytlaringmi, nima qilasanlar? Qo'lingdan ham kelmaydi u payt. Erkakchaga hech narsa kelmaydi o'sha payt qo'lingdan. Olishadi bu yog'i. Mayna qil, men mahbus 747-chi darchadan mayus boqaman, orqamga kimdir o'tirasanlar. O'ylalaring. Bu yerda mayli hamma narsa oson kechayotgandir, bu yerda mayli kimdirdan cho'chib yo gapirishga qo'rqar, lekin u yoqqa borgandan keyin O'zbekiston vatanimiz o'z, vatanimizda bemalol ustilaringdan yozib bu odamlar o'zini haqqini sanlardan talab qila olardi. Hech qachon birovi hayotida bir kelajagiga nuqta qo'yadigan ish qilish kerak emas. Mana shu odamlar ham shu yerga mehnat qilgani kelgan. Halol mehnat qiladi. Kimdir uborchi, kimdir stroykada, kimdir go'sht do'konida, kimdir somsa pishiradi, kimdir ovqat pishiradi, kimdir qayerdadir ofisda o'tirar. Kimdir bloger, kimdir boshqa. Hamma mehnat qilyapti. Sanlar ham mehnat qillaring birovi sotmasdan. Jishunchali iplo masalaring pul uchun sotadigan bo'lsalaring, navoda sotishingdan oldin bor, menga qara, menga pul kerak. Bu misolsan sotib qo'yaman, menga pul bersang, o'sha odam mayli sotma deb senga pul beradi. Undan ko'ra shunaqa qillaring, sen menga sotganingdan ko'ra lobnalar o'zingnikidan borib pulni olib sotlaring. O'zingnikini o'ziga sotib qo'y bo'ldi. Borasan-da aytasan, men hozir pul bermasang, men seni menga topshirib yuboraman desang bo'ldi. U odam seni kimligingni ham biladi, i pulingni ham berib yuboradi, mayli. To'g'risi nima qilasan? Birov ishini beliga tepib, birov mehnatini, birov anit oilasini qattan bilasan, oilasi kasal odam, o'layotgan odam bordir. O'shaning uchun men bu yerda mehnat qilib yotgandir bular. Yo'q, boshqasidir. Nega o'sha narsani sanlar o'ylamaysanlar? Nega sotib yuraverasanlar? Nega o'zingnikini o'zing tiraganlar? Qachongacha davom etish kerak? Sanlar o'ylamalaring, bu yerda sanlarga zakon bo'lmaydi. Oo, adashyapsanlar, bu yoqqa ham bizni zakonga kirib kelyapti. Balki sanlar bilmassanlar. Men ham yo'da tanish bilishim bor, men bilaman qayerdan nima kirib kelyapti. Kimlarni bu yerdan qanaqa sudrab olib chiqish ketayotganlarini ham bilmayman. Shu narsaga qarab ahamiyat beringlar, u oqibatli bo'lish kerak. Bizni chet elga chiqdi, biz hech kim emasmiz bu davlatda. Bizni bular uchun mana boya video ko'rdim, videoda yozib qo'yishdi-da, Nishibrod deb yozib qo'yibdi. Moskvani Nishibrodlardan tozalashyapti deb. Chumoslam, men ularga salla kuttingni berib Jabborga ishlasalaring ham bor-ku, sotqinlik shestyorkalik qilib. Ular uchun sen Nishibrodsan, chimosan. Chimoligincha qolasan. Undan ko'ra kel, mani vatandoshim, mani yurtdoshim, ham yurtim
mashinga podvod bo'lmasin yoki bilib qolsang, yo yonini olib o'tib telefon qilib qo'y yoki bukum jo'natib o'zing yugurib bor, o'chiqlaring. Hozir mana bitta mamlaka bo'lib qolishi mumkin, ehtiyot qil. Sani ham o'ylang bor desa bo'ladi. Yo, buni olib sotish kerak nagli. Bitta ayol bor, Podmoskovyada. Podmoskovyada yashaydi, ishlaydi. Karuchi, buxoroliklar. Buxoroliklar kelib, ayol buxorolik. Bu vodiyli ayolga, bu ayol o'zi vodiydan, buxoroli ayol vodiyli ayolga kelib, karuchi, sen bu klinikada ishlaydi. Klinikada burshtsalik qiladi. 24 ming oyligiga. De? Sen karuchi ishingni bo'shatasan, bo'lmasa kalta yeysan, men bu yerga jiyanimni ishga kirgizaman. Deb, buni olib 2 marta do'pposlashgan. Bab ishini menga telefon nima qilib bermadi, bo'sh kelmadi. Menga nomerini berdi, men gaplashaman. Telefon qilib, men shu bir pastdan keldim, tepagacha olib chiqdim, chin tinch qilib olishdi. Bu yerda ham shunaqa odamlar bor, sizlar aqlingizga sig'maydigan darajada qurib yetadigan odamlar bor bu yerda ham. Mayli, biz kichkina durimiz, kichkina odamdirmiz, lekin qo'lini bundoq cho'zganda og'zingdan kirib, buyog'ingdan chiqib ketadigan odamlar ham bor ekan, men o'zim hayron qoldim. O'zimizniklarni sotishi qachongacha davom ettiradi? Azgina insof bo'lsin o'rtoqlar, azgina. Hamma ishga tirichilik qilib, mehnat qilib pul topaman deb kelgan. Oson yo'l bilan birov dilini og'ritib, birov anu nima desam ekan, ko'ngliga qattiq bottirib, qarg'ish eshitib boshqa qilgandan yomoni yo'q. Dil og'risa borku, u odam mayli sizni qarg'amas, xudoga soldim deydi. Xudoga soldim deydi. Xudoga sop qo'ysa bilasizlarmi nima bo'ladi? Xudo shunaqa o'ynatadi. O'ynatganda ham bor, u o'yinchi borku, mana-man degan raqqosalar ham o'ynamaydigan darajada o'ynatadi. O'shaning uchun hamma narsani normada ushlaydi. Azgina bo'lsa ham, azgina jichcha bo'lsa ham Xudodan qo'rqinglar. Ertaga uyimizga qaytamiz hammamiz, vatanimizga qaytamiz O'zbekistonga. Hech kim buta qolib ketmaydi. To'g'ri, endi bir xillari bor, qoladiganlar qolib ketishi mumkin, lekin ko'pchilik bunaqa odamlar, bunaqa shestyorkalar qolmaydi bu yerda. Uyga boradi hammasi. O'sha yerda boshingni ko'tarib yura olasanmi? Yo'qmi? Bu sallaga bog'liq. Hamma pul topib tirichilik qiladi, o'sha tirichiligini bolalariga yediradi. Salla qanaqa halol topfossam, harom topfossam yedirayotgani ertaga bollaga urushi bor. O'sha narsani ham o'ylash kerak. Xullas, gapirmoqchi bo'lgan gaplarim shu o'rtalar, men yana asabiylashib ketyapman, men ishni to'xtataman. Men faqat tilakdoshman. Bizni ham yurtlar, bizni o'zbeklarimizni birlashib, men shu kuch bo'lishini xohlayman, shu. Hamma joyda boshimizni tikka ko'tarib, bizga hech kim mamla qilib, anu churka, yo nishibrut, yo boshqa demaydigan darajada bo'lishini xohlayman. Biz o'zbekmiz, biz bekmiz. Bekligimizcha qolishimiz kerak, g'ururimiz bo'lishi kerak. Hamisha boshimiz baland ko'tarib yurishimiz kerak. Sizlar bilan Shuhrat Musayev edi, do'stlar. Ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'ling. Oqibatingiz yo'qolmasin.